Sirdaryoning Sayxunobod tumanida prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Davlatimiz rahbari nega aynan shu tumanga kelganini izohladi. Sayxunobod aholisi yaxshi yashashga, daromadli bo'lishga, bolalarni o'qitishga intilayotgani, lekin tumandagi og'ir iqtisodiy ahvol bunga to'sqinlik qilayotgani qayd etildi. Tadbirkorlik, bandlik, kambag'allikdan chiqarishga katta-katta mablag'lar ajratilayotganiga qaramasdan Sayxunoboddagi 19 ta mahallada yashaydigan 83 ming aholini qanchasiga bu imkoniyatlar yetib boryapti? Degan savol ochiq qolmoqda. Shuning uchun bugungi yig'ilish tomorqa va uy xo'jaliklarini rivojlantirish orqali aholi farovonligini oshirishda nafaqat Sayxunobod, balki butun mamlakatimiz uchun tub burilish yasaydi. Maqsadimiz bitta, tomorqani ishlatib, xonadonda ishlab chiqarish qilib, ko'chada xizmatlarni ko'paytirib, xonadondagi jon boshiga kamida 1-2 million so'mgacha oylik daromad topishga o'rgatish kerak. Sayxunobod misolida bemalol 2-3 million qilsa bo'ladi. 2400 ta ishsiz bor. Kambag'allik darajasi respublikada 11% ga tushirgan bo'lsak, bu yerda 14-15%. Rayonda mahalliy byudjet tushumi 27 milliard so'm, xarajati 67 milliard so'm, ya'ni xarajatlarni 60% yuqori byudjetdan hal bo'layapti. Davlatimiz rahbari tumandagi muammolarni sanab, ularning yechimlarini belgilab berdi. Eng avvalo, tumandagi tadbirkorlikni rivojlantirishda banklarning o'rni sezilmayotgani qayd etildi. Xususiy sektorda yaratilgan rasmiy ish o'rni bor yo'g'i 968 taga ko'paygan. Sayxunobodda 2023 yilda ishlab chiqarish hajmi deyarli o'smagan. Mutasaddilar korxonalarga aylanma uchun pul berib, mahsulotni ko'paytirishga e'tiborsiz bo'lgani qayd etildi. Bugungi kunda tumanda 1 million so'mlik mahsulot yaratish uchun o'rtacha 126 kWh elektr sarf yapti. Bu viloyatni qolgan tumanlarda iki kara ko'p. Tumandagi birorta mahallada xom ashyoni yetkazish, borni qayta ishlash, odamlarni mahsulot ishlab chiqarishga o'rgatish va kooperatsiya qilish bo'yicha tayinli ish olib borilmayotgani ham ko'rsatib o'tildi. Sayxunobodning 19 kilometr hududidan Sirdaryo oqib o'tgani uchun suv tekin degan tushuncha o'rnashib qolgan. Tumanda 89 ta sholichlik fermer xo'jaligida na lazerli tekislagich, na hisob kitob bor. Shu o'rinda tumandagi 3000 gektar sholi maydonlarida hosildorlik gektariga atiga 50 nerdan tashkil qilmoqda. Eng avvalo Sayxunobodda 17 mingta xonadonda tomorqani ishga solish, kichik sanoat xizmatlarini yo'lga qo'yish orqali aholini daromadli qilish vazifasi qo'yildi. Sotib olish tizimini yo'lga qo'yish Sayxunobodda ham boshqa tumanlarda ham eng asosiy masala. Shu maqsadda tumanda eksportga ko'maklashuvchi korxona ochilib, ustaviga 1 milliard so'm kiritiladigan bo'ldi. Shuningdek, xonadonlar kooperatsiya asosida eksportchi bilan bog'lab beriladi. 2000 tonnalik saqlash, saralash va qayta ishlash kompleksi tashkil etiladi. Tumandagi 98 kilometr kanallar va drenaj tarmoqlari atrofidagi 100 gektar bo'sh yerlar kooperatsiya asosida 500 ta xonadonga terak ekish uchun bo'lib beriladi. Sayxunobodda sanoat usulida yiliga atigi 60 ming parranda yetishtirilmoqda. Bu viloyat ko'rsatkichini 1% ga ham yetmaydi. Shu bois tumanda 4 ta yirik parrandachilik fermasi ishga tushiriladi va 2000 xonadon bilan kooperatsiya yo'lga qo'yiladi. Sirdaryo daryosining 19 kilometri O'rikzor va Yangi hayot mahallalaridan oqib o'tadi. Tumanda 125 gektar tabiiy, 580 gektar sun'iy suv havzasi bo'lsa-da imkoniyatlar to'liq ishga solinmayapti. Shu munosabat bilan O'rikzor va Yangi hayot mahallalaridagi 500 ta xonadonga basseyn qurib, baliqchilik bilan shug'ullanishga ko'maklashiladi. Samarasiz 200 gektar sun'iy suv havzalari 300 ta xonadonga baliq yetishtirish uchun bo'lib beriladi. Bunga 100 million so'mgacha garovsiz kredit ajratiladi. Endilikda oilaviy tadbirkorlik dasturi doirasida qoramol, qo'y va echki olish uchun 33 million so'm imtiyozli kredit garovsiz naqd pulda beriladi. Bu orqali tumandagi 1,5 ming xonadonga chorvani ko'paytirish uchun sharoit yaratiladi. Qayd etilgan 400 gektarni 800 ta xonadonga bo'lib berish topshirildi. Tumanda kuniga o'rtacha 300 tonna sut olinib, aholi tomonidan boshqa tumanlarga borib sotilyapti. Shu munosabat bilan Xorazm tajribasi asosida Sintob, Paxtaobod, Olg'abos, Do'stlik mahallalarida sutni yig'ish shoxobchalarini ishga tushirish muhimligi ham qayd etildi. Sayxunobod misolida oilalarni daromadli qilish, investitsiya jalb qilish bo'yicha yangi tizimni respublikaning barcha 9452 ta mahallasida yo'lga qo'yish yuzasidan iqtisodiy kompleks rahbarlariga, banklar, hokimlar va ularning birinchi o'rinbosarlariga aniq topshiriqlar berildi. Bu ishlar qanday tashkil qilinayotganiga qarab ushbu rahbarlar faoliyatiga baho berilishi qayd etildi. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar yuzasidan tarmoq va hududlar rahbarlarining hisobotlari ham tinglandi.